Salom do'stlar, sizlar bilan bugun men grafga mod tortish o'rgatib hamma qiyin bo'lyapti. Xuddi Playmarketga kirib, xuddi mod for minigraf P deb xuddi mana shuni yozamiz. Birinchi chiqqan bitta bosamiz. Bosib turib, mana hozir ko'raydi. Mana xuddi mana shuni kirib yozamiz. Va bitta xuddi shuni kiramiz. Va sal pastroqqa tushamiz-da. Pastroqqa tushib turib, mana shuni skachat qilib olamiz. Mana o'tda mashina. Rasm bunaqa. Mashina skachat qilib olamiz. Men buni skachat qilib olganman. Kreditos. Kirib turib, xohlagan anaqamiz olaylik-da. Hop, bitta qasini tanlasak ekan. Ba'zilar tushmasligi mumkin, ko'p bitta yo'l bilan tushishi mumkin. Hozir ko'rsatib o'taman birovlar. Do'stlar, birovlar menga obuna bo'lib qo'yinglar. Shuncha mehnat qilib video chiqaryapmiz. Reklama bo'ladi. Hozir chiqib olaydi, reklama bo'ladi. Hammamiz X ni bosib ketamiz. Ketib. Bas, ko'shani hozir bitta ko'rsatib o'taman. O'tda mashina bitta ezib qo'yamiz. Mashina chiqadi. Bitta bosamiz. Yana bitta reklama ko'ramiz. Pasaytirib olamiz, javoz chiqmayapti. Hozir reklama tugasini to'sdik ko'rsataman. Istal chiqadi, istali chiqadi. Ovoziga e'tibor bermanglar. Biz PUBG'chilar doimdagi. O'tda mashina istali turadi, ba'zilar tortilmagan bo'ladi. Sekin ketayotgan bo'lishi mumkin. Kiramiz. Kiribasini to'sdik ko'rsataman. Kirsa mana kirib olsa ham bo'laveradi. Kirsa qana yuklab qilishni ko'rsata olaman. Azizlar, komment yozib ketinglar, kim real, kim garchi. Improstarda xuddi kutamiz, tik suramiz. Qatishi mumkin, ba'zida qatnashi mumkin. Ko'proq qatiydi. Ko'pchilik qatiydi. Hozir qatish tugasa qo'yaman. Qatiyapti hozir. Ana ishlab ketdi. Xuddi mashina qara mod chiqargan bo'lsa ko'rsatadi yoki ko'rsatmasdan oddiy migraf o'zini qilib qo'ygan bo'lsa, demak bu o'xshamagan bo'lishi mumkin. Hozir bitta xohlagan ba'zan seçamiz. Açtırıp kreatif ötküz olamiz. Kreatif ötküz turib, pastroqqa tushib turib, pastroqqa. Bu 5 raqam turibdi-ku. Besh raqam turibdi-ku. Xuddi mana shu 5 raqam turganda pastini xuddi mana shuni pastini hozir ko'rsataman-da. Kichik chiqatyapti.
shundan shetdan bularni yoqib chiqaramiz. Bas ochiq turganlar bor, mana ochiq turganlar. Bunaqa ochib qo'yganlar bor, mana ochib qo'yganlar. Xuddi mana shuni yoqib chiqamiz. Bu pastini joy turibdi, ashuni yoqmasanglar ham bo'laveradi. Xuddi mana shuni yoqib chiqamiz. Hozir yoqib chiqaydi mana. Shuni yoqib chiqamiz. Hadi yangi baza ochib qilinglar. Mana hozir ko'rsataman-da. Mana shuni yoqsanglar, qorong'i tushmaydi. Qorong'i tushmaydi. Mashina ochiq tursa, qorong'i tushadi. Hozir. Ketib qoldim, kechirasizlar. Ketib qoldim. Kirvosida boshqadan kirib olsa, boshqadan ko'rsatib chiqaman. Ko'rsatgandek qilsanglar bo'ldi. Dastur videoda ko'rsatib chiqqandan mana shuni qilasizlar deb tushunmaganlar mana shu videoni qilib bo'laversin. Xuddi aytganingiz mana shu yoqib chiqib olamiz. Sen nosozda deb qoldi, o'shaning uchun ketib qoldim. Boshqadan qilyapman o'shaning uchun. Muz pastga tushib qolsin. Shu. Mana shu pastga kirib turib, Restore Packs'ga kiramiz. Ingliz tilida bo'lsa, rus tilida bo'lsa bilmadim. Mana qancha bo'lsa tushirsin. Kiram. To'rtta tushdi. Hozir menga ko'rsataman. Do'stlar, mana modimizda bitta tushgan. Bas. Bitta tushgan, o'zi bitta ko'rib beraman. Qani. Mana tushgan bittasi. Mana ikkinchisi ham tushgan. Keyin ko'rish. Bunu gördük. Başka tushib ko'rsak. O'zbekda ham yo'q mod. Mana yana mod. Mana modlar bu. Nimaga? Ovoz borami? Ovozi. Birontasini sinab ko'rishim kerak. Bu modni ishlab ko'rmagan. To'g'risini aytsam, tortganman, to'g'ri, lekin ishlatmaganman. Ishlatib ko'ramiz.
Kimdir bilsa bu shuncha berib yuborsin. Kommentarga yozib, kommentlarni albatta o'qiyman. Bitta qilib ko'ramiz. Hop, ikki qo'ysak. Mana ikki qo'ysak nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Ishlaymikan bu? Nima qilasiz? Nima qilsiz ishlaymikan? Hop, netayı chiqdimikan? Chiqmadimikan? Bag'riga. Instagramda akkauntim bor, shunga obuna bo'lishyapti shekilli, bilmadim. Ikkinchilar ham buni qo'ying, iltimos. Ikkinchi nima demoqchi bo'lsanglar, Instagramga kirasizlar. Hammasi kichkinada. Men akkauntim bor, endi hammasi kichkinada Mukambarxon 1 deb yozasizlar. Hozir buni qo'yinglarmi? Ishlanib qoldik sizlarga. Uzatishga nima olasiz? Uzatishga. Endi yo'q hozir. Hop, ketma-ket qilib qo'ydik nimadirlar. O'xshaydi. Har xil narsalar bor ekan. Nimadir o'xshaydi. Yo'q. Ishlatdim. İşte. Yo'q. Buzishimi? Modni qolayin rudamiz var endi. Bedir qo'yib beramiz. Bedir. Bedrock apsitini yig'ra qavchasini arayamiz. Huzurda sindirarmikan bu? Bedrockda sindiraldi. Nahotki eng qiyin blokda sindirdi-yu. Bilmadim. Bu shatalam. Hop. Ona ruda kerak, ruda. Pishmani ruda bormikan? Mana rudan qo'yib beramiz. Mashina qilamki yoki maydalab. Sazondan qoldirib qattiq turardi, esdan chiqib qoldi. Temirni qo'yib kerak. Rudasi bilan berarmikan? Yo'q ana. Maydalash qiyinar ekan bo'lsa, mashina qilaverasiz. Meni kengzay majmuatni qo'shib olib zoom narsa topib oldim. Menga qiyinar ekan mashinasidan qildim. Qiyinar ekan mashinasidan.
Yana bu yamışladı. Mexanize kuruşlarını göremez. Sayıda tavsiye. Artifact degan youtuber bor. Xuddi mana shuni kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar, kattaroq bunaqadir. Bitta mexanizm quraylik-da. Va bilmadim uni ishlatalarman deb o'ylamadim. Uzun zıqıradımı? Sizlarga xuddi mana shunaqa mod tortgan bo'lsalar, xuddi mana shunaqa qilinglar. Bedrockdan sindiralganga qo'yilman. Tak mana shu moddan yaratan mexanizm qo'shib ko'ramiz. Chunki menga yoqib qoldi. Mana shu bo'lamiz. Buni qo'yib ko'rdik. Qoldim o'lchat ordim mashinalar. Qo'yamiz, olamiz. Bitta zara bedrock sindiralganga qo'yilman. Bu sindirib bo'lmasa, bu sindirib bo'larkan. Ha. Nima ekan bu? Kanizmi? Artifact degan youtuber bor. Xuddi shundan bitta kishi shiliq qilib obuna qo'ysanglar, katta zo'r. Nima bu? Opinion. Ya, okey. Herhalde şunları alıp sunursun. Bitti mesela.
o'zimiz. To'xtash, to'xtash kerak. Bitti. Kesildi. Bitta olsan do'stlar.